Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiydan murakkabgacha kanalining a'zolari. Bugungi darsimiz arab tilidan bo'ladi. Bugungi arab tilidan 6-chi darsimizda o'rganishimiz kerak bo'lgan harflar soni 5 ta bo'lib, ular vav, dal, zal, ro va za harflarini yozishni va ular ishtirokida yangi so'zlarni o'rganamiz. Birinchi o'rganadigan harfimiz bu vav harfi. Uning vav harfining asosan ikki xil ko'rinish shakli mavjud, ya'ni so'z bosh ko'rinishi va so'z o'rta ko'rinishi. Vav ikki ko'rinishli harf bo'lib, quyidagicha yoziladi. Bu alohida ko'rinish shakli edi. So'z boshida ham ushbu holatda yoziladi. Söz orta ko'rinish shaklida ise o'zidan oldingi harfga qo'l bergan holatda yoziladi, lekin o'zidan keyingi harfga aslo qo'l bermaydi. O'sha joyda harfning yozilishi o'z nihoyasiga yetadi. Bu vavning so'z orta ko'rinish shakli edi. Vavni talaffuziga keladigan bo'lsak, o'zbek tilidagi v harfidan o'ta farqlari o'zbek tilida v harfini talaffuz qilish jarayonimizdagi pastki labimiz yuqori tishga tegish natijasi hosil bo'lsa, arab tilida esa ikki labning u tovushini talaffuz qilish holatidagi ochilgan ko'yi talaffuz qilinadi. Ushbu holatda lab bilan tish bir-biriga tegmaydi, ya'ni o'zbek tilidagidek lab tish tovushi emas vav harfi. Ikki labni cho'chchaytirgan holatda, ya'ni uni talaffuz qilish jarayonida holatda v talaffuz qilinadi. Ingliz tilida w harfi bor, w harf ham xuddi mana shu vavga kabi talaffuz qilinadi. Agar ingliz tilini bilgan bo'lsangiz, bunda muammo bo'lmasi mumkin. Aks holda aytganimdek, labni uga ochgan holatda v deb talaffuz qilish kerak. Lab bilan tish bir-biriga tegib qolsa xato hisoblanadi. Demak, vav harfi ishtirokida yangi so'zlarni o'rganamiz. Birinchi so'zimiz yuz so'zi. Vajhun, vajhun. Birgalikda o'qishga harakat qilib ko'ramiz. Vovning, demak, so'z bosh ko'rinish shakli, alohida shakli, o'zidan keyin harfga qo'l cho'zmaydi deganligim bois, jim harfini so'z bosh ko'rinish shakli bo'lib, ha harfining so'z oxiri ko'rinish shakli qo'shilgan va tanvindan olingan. Demak, birgalikda o'qisak, vajhun. O'zbek tiliga yuz deb tarjima qilinadi. Keyingi o'rganadigan yangi so'zimiz esa quyidagi. Lavnun. Lavn bo'yoq degani, o'zbek tiliga tarjima qilinganda yuqorida aytganimdek, bu o'zidan keyingi harfga qo'l uzatmaydi va natijada undan keyin kelayotgan harf alohida shakl yoki so'z bosh ko'rinish shakli yozilishi kerak. Shu sababli nun nun harfining alohida ko'rinish shakli ne yozib oldik. Lavnni lavn tarjimasi aytganimdek bo'yoq. Keyingi o'rganadigan so'zimiz keyingi so'zimiz quyidagi. Zaha fe'li u vahiy qildi degan ma'noda ishlatiladi. Endi shunday qilib ikkinchi o'rganadigan harfimizga qaytamiz. Dal harfi. Dal harfining joylashuvi daftar katagida asosan bitta katakchani egallaydi va yozilishi quyidagicha bo'ladi. E'tibor bering, bir katakchaga joylashadi. Bu dal harfining alohida ko'rinish shakli edi. So'z boshi shakli ham xuddi shu tartibda yoziladi. Ya'ni yozilishda asosan e'tibor bergan bo'lsangiz, katakning o'rta qismidan kelgan holatda biroz qiyshayib, harf o'z nihoyasiga yetadi. Ushbu holat dal harfining yozilishi hisoblanadi. Bunga agarda bir nuqta qo'yib qo'yayotgan bo'lsak ustki qismiga zal harfi hosil bo'ladi. Zal harfini talaffuzining asosiy chiqish joyi ikki tishning oralig'ida bo'ladi. Ya'ni avvalgi darslarimizda o'rgangan ta harfimizning jaranglisi zal harfi hisoblanadi. Zal ikki tishning oralig'iga tilni chiqargan holatda z deb talaffuz qilish orqali hosil qilinadi.
İngiliz tilidagi o'sha the tovushiga teng. Misol uchun these, that things. Biroq ingliz tilidagi kabi these, that kabi d'ga yaqin tovush chiqmasin. Bu arab tilida xato hisoblanadi. The'ning portlovchi holati chiqqani ma'qulroq. D'ga yaqin bo'lib kelsa, albatta ma'no buzilib ketadi. Bu zal harfining alohida ko'rinish shakli va so'z bosh ko'rinish shakli edi. So'z o'rta ko'rinishida esa bu yo'q so'z alohida shakli va so'z bosh ko'rinishdan biroz farq qilib sal kengaygan holatda yoziladi. Ya'ni so'z o'rta ko'rinishi quyidagicha bo'ladi. Biroz kengaytirib, kattalashtiramiz. Bu dal harfining so'z o'rta ko'rinish shakli bo'lsa, zal harfini yozish uchun nuqta qo'yib qo'ysak bo'lgani. Söz orta ko'rinish degani bo'yicha zal harfi ham dal harfi ham vav kabi o'zidan keyingi harfga qo'shilmaydi. Demak, ikki harf yordamida berilgan yangi so'zlarni yozamiz. Birinchi o'rganadigan so'zimiz bu qo'l so'zi. Arab tilida qo'l yadun degani. Yadun arab tilida qo'l degan ma'noni bildiradi. Agar buni alif qo'shib aydin deb beradigan bo'lsak, qo'llar degan ma'noni anglatadi. Aydin qo'llar. Keyingi yangi so'zimiz hada. Hada o'zbek tiliga bu deb tarjima qilinadi. Mujiskiy rotdagi otlar oldida ishlatiladi. Arab tilida bu narsa muzakkar deb nomlanadi. Muzakkar ya'ni mujiskiy rot. Keyingi darslarda muzakkar muannas tarzida ishlatilganda nima ekan bu demangizlar? Muzakkar erkak jinsi, muannas ayol jinsi. Arab tilida ham jins kategoriyasi mavjud. Keyingi yangi so'zimiz esa hazifi. Bu ham bu deb tarjima qilinadi va muannas, ya'ni jinsiy rotni ifodalash uchun ishlatiladi. Keyingi yangi so'z zalika. Zalika. Bu o'zbek tilidagi anavi deb tarjima qilinadi, muzakkar jinsdagi otlar oldidan ishlatiladi. Keyingi o'rganadigan yangi so'zimiz esa bu ayiq so'zi. Dal harfi o'zidan keyingi harfga qo'l bermaydi deganligim bois ba harfini alohida shakli yozilmoqda. Dubbun o'zbek tiliga ayiq deb tarjima qilinadi. Dubbun. Keyingi yangi so'z dibabun. Bu pashchalar degan ma'noni anglatadi. Shunday qilib dal va zal harflari ham o'z nihoyasiga yetdi. Endi ro va za harfiga o'tamiz. Ro va za harfini ham yozilishi qariyb bir xil, faqat nuqtasiga qarab farqlanadi. Ro ning so'z boshi ko'rinish shakli quyidagi holatda yoziladi. Ya'ni uning tepa qismi ozgina katakdan yuqorida bo'ladi, pastki qismi esa katakdan pastga tushirilgan holatda yoziladi asosan. Bu ro harfi. Roni talaffuziga biroz to'xtalib o'tamiz. Ya'ni ro, ri, ru tarzda. Rodan keyin fatha yoki domma harakatlari kelsa, ro yo'g'on va qalinroq talaffuz qilinadi. Kasra harakat kelganda esa qisqaroq, yo'q, uncha yo'g'on bo'lmagan holatda talaffuz qilinadi. E'tibor bering. Ro, ri, ru. Ro va ru deganda urg'u berib ro, roni yo'g'onlashtirib chiqarish kerak. O'zbek tillaridan farq qiladi. Ushbu holatda ro, ru tarzi aytilganda ingliz tillari kabi r bo'lib soquvchaga o'xshab qolmasin. Demak, bularni ustiga nuqta qo'yib chiqsak, z harfi hosil bo'ladi. Zazi, zu tarzda. So'z o'rta ko'rinish shakli esa quyidagicha yoziladi. O'zi oldingi harfga qo'l beradi va shu bilan o'z nihoyasiga yetadi. O'zidan keyingi harfga qo'l bermaydi. Bu ro harfi edi. Ustiga nuqta qo'yib qo'ysak, za harfi hosil bo'ladi. Endi bular ishtirokidagi yangi so'zlarni o'rganamiz.
Demek birinci yangi sözümüz rumman. Rummanun. Rumman o'zbek tiliga anor deb tarjima qilinadi. Keyingi yangi so'z yo'lovchi so'zi rukkabun. Rukkabun o'zbek tiliga yo'lovchi deb tarjima qilinadi. Aytganimdek, ro harfi o'zidan keyingi harfga qo'l bermaganligi bois kof harfini söz baş ko'rinishi va unga alif qo'shilgan holatda yozilmoqda. Za harfi ham xuddi shunday o'zidan keyingi harfga aslo qo'l uzatmaydi. Keyingi o'rganadigan so'zimiz bu zerrun. Zerrun o'zbek tiliga tugma deb tarjima qilinadi. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Uyga vazifa sifatida o'rgangan harflarimiz barchasini daftarga yozgan holatda mashq qilishni va yodlagan so'zlarimizni arab tilida yozishni va ularni talaffuz qilishni o'rganish topshirig'i beriladi. Bugungi o'rgangan barcha harflarimiz o'zidan oldingi harfga qo'shiladi, lekin o'zidan keyingisiga aslo qo'shilmaydi. E'tiboringiz uchun rahmat.